4. Nurluq bahar pasli, ulug' Bug'roxon madhisi so'zlanadi. Sharqdan illiq bahor shamili esib keldi. Dunyoni bezash uchun jannat yo'lini ochdi. Bo'z yerdan kofordek qorlar ketib, ipor bilan to'ldi. Dunyo husniga to'lib bezanmakni istadi. Bahor shamili yiqimsiz qishni haydadi. Nurliq bahor saodat o'qyosini yana batladi. Quyosh yana o'z o'rniga yenib keldi, beli quyruqidan qo'zi burniga o'tdi. Qurigan daraxtlar yeshil to'n kaydi. So'sin al, seriq, ko'k, qizil bo'lib bezandi. Bo'z yer yuziga yeshil yipak yoydi. Go'yo Xiton karvini tabg'ash tovar durdinini yeyivatgandek bo'ldi. Tuzlang, tog', qir, o'ymon tushak yeyib tushandi. Vodala, yo'tala, qizil ko'k kiyinib yasandi. Tuman turlik chechaklar kulib ichildi. Dunyo ipor va kofir hidi bilan to'ldi. Qalampur hidiga to'lgan g'urg'ur shamol chiqdi. Bu dunyo butunlay ipor purab ketdi. G'oz o'rdak oqqu qil quyruq ko'kni qopladi. G'oqildishib yuqori tovan uchib o'ynashdi. Qarig'in, ba'zisi qo'zg'alsa, ba'zisi qo'nudi. Ba'zisi suv uzsa, ba'zisi suv ichidi. Ko'k turnalar ko'kda unini yangritib, to'gi karvinidek tizilib parvoz qilib uchishadi. Ular qushi xuddi iffatlik qiz o'z so'yginini chaqirganidek soz ovoz bilan hamrohini undimakda. Kahlik qaqoqlab kulgandek unlik sayridi. Uning og'zi qondek qizil, qishi qop-qora. Qora qushqoch nayzidek tumshiqini so'zib sayridi. Uning uni erkak qiz unidek yiqimliqdir. Gulzarda bulbul ming xil un bilan sayrimoqda. Go'yo kech kunduz sura ibrini o'qimoqda. Ilik tog' o'shkisi chechaklar ustida o'ynashmoqda. Buğa maral eg'inab chopchib kezib yurmoqda. Osmon qopqini turib ko'zidan yosh to'kdi. Ana chechaklar yuz echib qaqoqlab kuldi. Bu paytda dunyo o'z-o'ziga beqib, mag'rurlanib, so'yinib yasadoq ayniga qarab. Dunyo so'z echib menga yetkizib dediki, bu Xoqonning yuzini ko'midingmi? Uxlab qolgan bo'lsang tur, endi ko'z och. Anlamagan bo'lsang, endi mendan so'z angla. Tuman yildan beri so'lg'un qul edim. Endi qulluq to'ni yeshilib, oq so'sardan kiyimlar kiydim. Bezandim, chunki ulug' Xoqon begim bo'ldi. U tilisa jinim qurbon bo'lsin deb o'tindim. Bulut guldirilab qorovullik dumbiqini urdi. Chaqmoq chiqib Xoqonning to'g'ini yoydi. Ularning biri qinidan chiqsa so'zilib elni boshqaradi. Biri shon shuhratini jahonga yoyidi. Ulug' Tabg'ach Bug'roxon jahon tutdi. Nomi qutlug' bo'lsin. Xudo ikki dunyoni bersin. Ey dinning izzati, ey davlatning tiriki va homiysi, ey millatning toji, shariatning ishonchi. Xudo barliq tilagan tilikingga yetkizdi. Xudolar sana doim orqa tirak bo'lsin. Ey dunyoning jamoli, ulug'liqning husni, mamlakatga nur, turaqsiz baxtga yugan. Palak sana baxti, el va taxt berdi. Bu taxt bilan baxtni Tangrim doimlik qilsin.
Şu Hakan bilen dünya tinchlik tapdı. Şuna dünya onunğa barlıq sovgatlarını əvətdi. Pazadın kelgen osmon quşlarının ba'zisi Hind memleketidan, ba'zisi Rum elidan kelib, mag'rur shotlanib, so'yinchiga to'lib, Hakanning nomiga madhiya o'qib, bas-basta sayrashmoqda. Turli chechaklar yer yuziga shundoq bezak ba'diki, tuzlang, tog', o'yman, do'ngning mangzlari yeshil ko'kka bo'yaldi. Ba'zilari xush hidi bilan xizmat ko'rsatsa, ba'zilari chiroy husni bilan eshik ochadi. Ba'zilari qo'l so'zib xushpuroqlik isriq tutsa, ba'zilari ipar purkib dunyoni xush hidga to'ldiradi. Ba'zisi sharqning xilma-xil sovg'alarini etkasa, ba'zisi g'arbdan kelib xizmat qilishga tayyor turadi. Xizmatiga kelgan baxt eshikida turadi. Eshikda turib, u farmonbardorlik qiladi. Dunyo mushunda xizmat ko'rsatish uchun tayyorlandi. Dushmanning bo'ynini egib, Hakanni yuqori o'rlatdi. Hakanning nom shuhrati dunyoga taraldi. Uni ko'rmagan ko'zlardan uyqu qochdi. Dunyoga osoyishlik yetdi. Chunki qonun tuzildi. Qonun bilan u nomini yuksaldirdi. Kimiki Sexining suratini ko'ray desa, tashnolik bilan Hakonning yuziga baqsin. Jafosiz, vafodor baxtni tilasang, uning yuzini ko'r. Qilgan ishi butunlay vafodir. O'zing ziyon tatmay foyda ko'ray desang, beri kel. Xizmat qil, ko'ngil ba va dilingni isitqin. Oliyjanob, muloyim, shafqatlik, oq ko'ngil kishini ko'ray desang, kel, uni ko'r, xotirjam bo'l. Ey yaxshi xuluqliq, asli yaxshi uruqliq Hakan, dunyo seningdan qo'rqqanmisin? Ey baxtlik xon, Xudo sana davlat berdi. Ming matam uning nomini atab shukr qil. Nayt qadimiy masalda mundoq deyilgan. Otining o'rni nomi o'g'ilga qoladi. Otining nomi bilan o'rni sana qoldi. Buningdan keyinmi yana tuman yil davomlashsin. Minglagan qo'llar sana nurg'un narsa sovg'a tutdi. Menmi bu qutatg'u bilikni sovg'a qilay. Ularning sovg'asi keladi, oxiri ketadi. Lekin mening bu sovg'am mangu qoladigan sovg'a bo'ladi. Qancha dunyo yiqining bilan tugab oxiri yo'qaydi. So'z bitsang u qoladi, olam kesadi. Bu xonning nomi kitobga putildi. Bu nom mangu saqlanib qoladi, ey baxtlik xon. Ya Rabbim, davlatini ko'paytgin, tiliginini tugal qil. Barliq ishda sen uningga orqa tirak bo'l. U so'yganlarni omon qil, dushmanini yo'qot. Shodligini qo'yiq qil, qayg'uni yiroq tut. Yomg'ir yig'ib tursin, chechak echilsin. Qurigan daraxtin bixlo ko'klisin. Palak davomliq oylini versin. Dushman bo'yni qayrilib tavam bo'lsin. Bo'z yer mistak qizil bo'lmagicha yoki o't ustida yeshil chechak unmigicha baxtlik xon uzun yashab ko'p baxt ko'rsin. Ko'ranmaslarning ko'zlari o't bo'lib yonsin. Uning yana qandoq orzu tiliki bo'lsa, Xudola uningga orqa tirak bo'lsin. Uning eli shod xuramlik bilan mag'rur yashasin. O'zi Luqmon yeshidek hayot kechirsin.